Benim kalp başlattı da хорошо. 11 kilo azımda. Nasılsın ki? Selamun aleyküm. Tuzum siz. Şu selam vermesem nasılsın ki? Sıraz yozası. Beş gitti ben siz geliyken. Azat bir kıçı yetken mesela fazla yırtıp koyayım öyle gittip koyayım. Ben de. Ben hali turmuşka çıkmayan kızmışam. Ben hali hem talle yaptım. Dedik. Yo, yaxshiroq inson bo'lishini xohlayman, baribir suyanchi bo'ladigan, har taraflama, mendan kuchliroq, mendan yaxshi pul topadigan inson bo'lish kerak. O'zim bilaman, Gavharjon, siz menga uni o'rgatmang. Qaranglar, sochimni uzun qilayman yoki men stilda qoldirayman, nima deysizlar? Opa, Jasmin opani efirga 3000 ta odam kiradi, sizda kam ekan opa, Allohga shukr. Yomonmas 580 600 ning zo'r menga yaxshi. Akam keldilar, salom ayt. Voy, qiynamadi. Meni vrachim sal anaqa strogeri i postoyanno meni holimdan xabar olib turishadi. Postoyanno har kuni menga Telegramda yozishadi. 11 kilo bo'ldi o'sha. Elnoz, qandaysan? Yaxshimsan, jonim, tuzumsan? Şu Elnoz ya kızımız rosa menga oldin aytgan. Ey, opash qizim, opash qizim yo'q deb yurdim. Oxir mana qildirib yubordim men ham. Juda go'zal, rahmat. Siz bilan tutda. Mesar pamlar uni ko'rishganmiz aytdilar. Saynda oshi bo'linibdi. Dahshat o'zibsan dedilar. Salom dushamadan как прошла операция? Хорошо. 11 kilo azizimda. Qimmat ma biraz 3000 dollar. Hozir siz bilan vaqtda senam ko'p ozmay yarashmaydi. 10 kilo vest tashlang yetar. Ya yana tashish kerak. Sado qandaysan jonim? Yakkabog'dan salom, assalomu alaykum. Qo'qondan salom, salom. Xo'sh o'sib ketibsiz, rahmat. O'sha baxtuvat stilida deganmi? O'rtoqlarim kulishotdi kecha. Kecha ko'rsatuvga borsam, menga tort berib yubordi. Men yo'maymanu. Borsam menga tort berib yuborishdi, men yo'maymanu. Endi keyin katta torta bordim, o'rtoqlarim oilasi bilan yedi, undan tashqari jiyanlarim ham bordi, o'tirdim. Men hozir anaqadamanda dublyajdaman, mana dublyaj jarayoni. O'shaning uchun ko'rsatolmayman. Ochildi, zo'r ochildi, rahmat. Xorazmdan salom, yuzingiz kasalga o'xshab qoldi, kichon kasalga o'xshagan. Yuzlarim tiniq, ishonaylik hech qanaqa kosmetika o'xodam beramiz ana. Nima deylar, ana kosmetik bu ishi ham kerak emas bo'lib qoldi. Parhezdamisiz? Как всегда судаман. Berdim jalarimga. Ko'p ozmay xunay bo'lib qoladi, Zuhra Solivaga o'xshab qolmang, kamroq olsangiz bo'ladi. Nega? Zuhra Soliva men chotdiki bo'lganiga bo'lishi mumkin. Oshqozonni qanday kasallikka operatsiya qildirdik? Hech qanaqa kasallik emas, u pufagim olib tashlashdi, qizil ongacha kichraytirishdi hamda oshqozonni operatsiya qilishdi, kichraytirishdi oshqozonni. Rosa adrenalin berasiz menga, rahmat. Bugun eshitib xursand bo'ldim, lekin qiyin operatsiya, to'g'risini ko'pchilik ya qo'rqmaslik kerak, qildirib yuborish kerak deydi. Joningiz og'riydi, joningiz, joningiz priyam og'riydi, bilinadi. Lekin ana operatsiyadan chiqqandan keyin suv ichish kerak deydi, yurish kerak deydi. Lekin bularga уже bulyonni o'tkazib qo'yibdi-da, meni hali ham unaqa bulyonlarga, ovqatlarga anaqa berishmaydi, men suv ichib yuribman hali ham. 2 litr suv qila olmayapman, shu 2 litr suv icha olmayotgan uchun ham kliksaniga ukol qilishyapti. Oy ukol qilinadi. Jonim moriydi, ukollanam, lekin 2 litr suvni icha olmayapman, qiynalmayman. To'g'ri ta Zuhra Soliyev xona bo'lib qolgan. Nilmaga ros chiroyli bo'lganligi kechirasiz, adashyapsizlar. Sizlar yaqindan ko'ringlar. Tabiiy chiroyliman, da, qiynalmayapsizmi operatsiyadan keyin opa? Yo'q. Kecha bitta o'rtog'im yozdim. Bitta tanishimiz jiyanini qildirgan ekan, dekabrda qildirgan ekan. O'tkaylar. Hali ham dedi, vez tashlamayapti dedi. Sen dedi, 3 kundan keyin likkillab chiqib ketgansan. Men dedim, sirozi likkillab ko'chib ketgan, men bilmadingmi dedim-da. Rosa kuldikda, men dedi, seni ko'rganib bormoqchi bo'lsam dedi. Qarasam, sen yurib yuribsan dedi. Ha dedim, men senga nima yotaman bu uyda dedim-da.
Kliksan kendik ya kanım var ya mari de şanıyla şu kliksan ya mı görüm ha. Aynen şu polde gendersen şu ulgide ya mı görüm ha. Men 70 kilo her konu kaktı gitse 11 kilo gözü var mı abla. İçi men ortağım şu düşün hakkal yaptı. Hatta mı diye muhabbet falan oğuz, muhabbet falan oğuzlar değil. Sana senge uşattırıp kaktel içi fotkeni gelsene bozgan sana kaktel içip. Ortağım ben operasyon kırışım bilen o kaktel içi başlar mı operasyon kırıp gittim. Çünkü ben hemen her zaman görüyorum ama ben fayda vermeyeyim. Uşan çöre hoş kazanını koyuyorum ben. Oğuz gene şahane kalmadız rahman. Grup dışı oturuyor muhabbet falan. Semizli ikizem rast yarışardı. Yarışardı ne olayken oğuz gene menge makul olur. Assalamu alaikum yaşınız hayli geç. Kaçı yakıldırdı? 3000 dolar. Apa kibirli misin? Ne kibirli olayım ben? İnsülin ve şüphiriz. Ağrı mıydı? Kan nüsüldür. Ay yok ağrıydı. İş ağrıydı. Minge miçki nine yaptı sırkıladı. O simbolya operasyonan kigen. Çünkü bana sevaran oldu ki saçımı kıldırgeni borsam. Saçımı fende tortursa. Ay sevar değil mi? Sikin değil mi? Çünkü bileme vay apa özür keçireyim deyip ana saçımı anaka fende doğruladı. Operasyonda narkozdan çıkan işte şuna kadar bu atsızge asabları zana kadar koyan dedi. Rostana. Ano ay kurtarma kaladı, canım ağrıp kaladı. Adli, bunda ursayım ucu canım ağrıydı diye bu koyan. Uzun bile ben gel harcı olsun, ben onu örgütmeyin. Ovkat araştır olsun. Yo, ovkat yiyot genim yo. Assalamu alaikum barçana pe yağlayan kızla kalı. Yani bir zara kız bol yapsam yağlayan kızla da yok. Bilmiyim ben hala. Assalamu alaikum. Ne matvet kalı sizge dilara. Ovkat kaçan iyi söz et varım. Bilmiyim ben leken kaçan. Hala ovkat yiyot genim yo. Tabi yo. Söz apacan. Rahmat. Bana o kiprikler ana o. Bir küllü kiprikle buladı yo. Uz optişi sebem buladı yo. Pırs turuptu bu. Abana naka. Kipri kopu ya. Markoli kipri bula diyor. Ha. Yüzüm baş. Rostan yüzüm tınna bopan. Bu yüzü yüzü başı tınna boptu dedi. Rostan yüzüm tınna bopan ya. Menge kasvi doğulgam gelemez değil mi? Şu biten arsa nemakli. Karayla. Saçım uzun kalayım. Yok ki ben stilde kaldırayım. Nema deysela. Bitti Ali make-up çımız var. Ulet vattılar, barcığın soçun stilini uzgartırındı. Mabu barbar bit biradı, dediler. Lekin halk beni maşı soçum orkali tanıydı, dediler. Soç kuşken de vattılar. Lekin otka sefer soç kuşturgendim, soçum çigel bop getip dedi. Zorga geçti dedi, onu sever. Uşan çünem. Uzu güzel sanırım, ben gözümle kalırsa oynanıp gitti canımla. Yubotdi joy yo'q anaqa ko'rsatishgan. Rangi ham zo'r, stili ham. O'shaning uchun nima qilsam ekan, doimo o'zgartirsam ekan. Lekin ko'pchilik dayrika sochingizni stilini o'zgartiring endi barchinapa deyishibdi. O'shaning uchun ikkilanyapman, to'g'risini aytaman. Ikkilanyapman, nima qilay, o'zgartiringmi yo'qmi deb. Hamma narsa yarashadi, rahmat. Dublaj kursini yozgan. Dublajda men kirganim yo'qdi. Hali o'shaning uchun ham. Mamas. Homilador bo'lishga ziyoni yo'qmi-ki? Operatsiyani homilador bo'lsa bo'ladimi-ki? Albatta men hali turmushga chiqmaganman-ku. Mumkin, конечно. Yo'q, shu soch zo'r. Qancha pulga qildirdingiz operatsiya? 3000 dollarga qildirdim. Qayerda qildirdingiz operatsiya? Eramet'da meni men profilimga kirsanglar, men vrachlarim atmetka qilib qo'yganman profilimda. Bemalol shularga yozaveringlar. Barchinapamni nomidan deb yozaveringlar, anaqasi ketgan ham qilib beradi ular. Prosta bitta narsa aytaman, habillishi boshqa, ulanishi boshqa. Prosta ko'pchilikni eshitdimmi, сразу ana bulyonga o'tkazib qo'ygan, mana shunaqa deb eshitdimda. Meni vrachim sal anaqa strogeri i pastayanni meni holimdan xabar olib turishadi. Pastayanni har kuni menga Telegramda yozishadi. Ahvoling yaxshimi? Mazang yaxshimi? Suv ichyapsanmi? Yuryapsanmi 6000 qadam? Qiynalmayapsan mana o'rtoqlarim bilishadi. Kechasi necha bo'lishidan qat'i nazar biz yozib, kulishib o'tiraveramiz vrachlarim bilan.
bilishadi mana o'rtoqlarim primoyda o'tirishibdi hozir. O'rtoq ham biladi. Kecha ham soat 1 mi bilmayman. Shunda ham yoshib o'tiraverganmiz bor. Ha, mana o'rtoq suv, mana suv, suv. Aga qara. Qo'yni olib ketdi. Bugun sut bor olib kelaman. 1% sut olib kelishim kerak. Sog'lom olish yo'li yo'q edi. Oldin necha kilo edi? 88 edi. Bitta tabiysiz qoldi. Yo'q, men hech qanaqa yuzimni qildirmayman, hech narsa qildirmayman. Hamma narsa o'zim turadi. Oshqozonida. Opa, necha kundan beri suv ichyapsiz? 10 kundan beri suv ichyapman. Toba, oila qurganingiz bilan. Mana yuzingizdan baribir bola chaqali, ya'ni bizning yuzimiz buzilib kirgan, siz ko'zasiz qani. Men hali oila qurmaganman-da. Men hali turmushga chiqmagan qizimsan. Men hali ham tanlayapman, dedi-ku. Yo, yaxshiroq inson bo'lishini xohlayman, baribir suyanchi bo'ladigan, har taraflama, mendan kuchliroq, mendan yaxshi pul topadigan inson bo'lish kerak. Necha kun bo'ldi qilganingizga? 10 bugun juma kunimi, 10 kun bo'ldi konkret, 10 kun. Yo, 14 kun bo'ldi bu. 2 hafta bo'ldi shu. Opa, Jasmin opani efirga 3000 ta odam kiradi. Sizda kam ekan opa. Allohga shukr. Yomon emas. 580 ta 600 ta zo'r. Menga yaxshi. Akam keldilar, salom ayt. Voy, qiynamasin, ovqat yemas. Yo, yo, qiynmas. Umuman boshqa olam bo'lib ketasiz. Rahmat. Haliga. Rost og'izsiz, rahmat. Bugun ikkinchi hafta da bo'ldi, ikkinchi hafta tugadi o'rtam. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Faqat suvmida, suv ichyapman. Ana kuni bir marta merjime, ya'ni chechevitsa suv ichdim. Kecha bulyon ozgina ichdim, bo'ldi. Faqat suvda yuribman. Yuzingiz kichkina bo'lib qoldi. Da, baxtovchi stilda bo'lib qoldimi? Shottala primada o'tirdim. A. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Opa, 10 kundan beri. Nasim aka, assalomu alaykum. Tuzumsiz? Shu salom bermasam Nasim aka sirasi yozasiz-a? Besh ketaman sizga lekin. Ozodbek qichiyotgan bo'lsa, hozir yirtib qo'yaman lekin, tib qo'yay. Assalomu alaykum. Nega xafa qilishdi? Ey, shunday xafa qilishdi. Assalomu alaykum, chiroylisizlar. Assalomu alaykum. Ko'zlaringiz kichirib qoldi. Assalomu alaykum. Hay. Salom. Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Birdan bunaqa ko'p ozish ko'zlarim osilib qolishiga sababim. Yo, men anaqa jani emasman. Yoshim katta emas-ku. Menda unaqa emas, lekin Navoiydan salom, Farhod salom. Kechirim so'ragan bo'lsalar, kechiring, xo bo'ladi. Chiroylis, necha kilo ozdingiz? 11 kilo. Men keldim barchin. Salom. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Necha kilo ozdingiz? 11. Oldingizda kim gapiryapti? Oldimda dublyajda. Ana, men dublyaj xonasi keldim. Dublyajda muhabbat bilan gapiryaptilar. Haqiqatdan ham effektni o'tirmadi. Qarshidan salom. Nargiza opa, assalomu alaykum. Bitta farzandimiz, yo, ikkitamiz biz. Salom, salom, assalomu alaykum. Ha, qatti og'rimayaptimi? Yaxshimisiz? Yo, yaxshi. Kecha ozgina og'riq bo'lib qoldi. Keyin bugun yo, yaxshiman. Assalomu alaykum barchaga. Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Tuzonsizlar? Yana yangi kirganlar. Bir ozgina aylanib ham kelay deb olman. Chunki ana operatsiyadan keyin ozgina stress, bu nimalar bo'lib qoladi. Ovqat yesam yo, faqat bulyon o'rta, bulyon boshqa narsa mumkin emas. E, mumkin dedi aytgancha, vrachlar aytgani. Blenderda hamma narsani ezib, mana chechevitsa supga o'xshab turib, hamma narsani blenderda ezib yuboriladi, xuddi shunaqa yeyish mumkin.
Qo'llarim ham kichrayib qoldi, ishoninglar. Uzuklarim tushib qolyapti. Tepa sohibga turmush chiqaribsizmi, yo'q ey. O'zi chiroyli, yana chiroyli bo'lib ketasiz, rahmat. Senga tilan salom, muxlisman, rahmat. Sizni yaxshi ko'raman, barchalar hayotda pozitiv ekansiz. Oshqozon operatsiyasimda. Opa nechinchisiz? 90. Mashin rosa egilib qolsa, og'rib qoladi. Ozgina xafa bo'lmaysizlar. Sal qadamni ko'taraman, chunki jonim og'rib qoladi. Juda ham chiroyli sahardangizda, rahmat. Maftunichka, привет. Qalaysan jonim? 2 haftadan 11 kilo ozdizmi? Da, zo'r ozibsiz. Tuzalib qoldingizmi? Rahmat. Lekin ana ovqat yemaymiz-u, oshqozon qildirganlar biladi. Ovqat yemaganim uchun rosa qo'llarim ham muzdi, sovuni ko'p tortyapman. Uyda ham kechqurun soviyib qolyapman. Bari uyimda utiplani bo'l. No bar biram sovib qolyapman, muzlab qolyapman. Osmasa bo'lmasdi, alhamdulillah. 0999. Ertaga bilmayman, syomkada bo'laman umida. Sohibni nechinchi yil? 10 yosh kichkinamanda. Opa kino nima zaqib ko'ryapman hozir tilimda. Yaxshi ko'ravering. Sog'lig'izga qarasangiz-chi, men Allohga shukr yaxshiman. Men chotkiman borim. Nima 5000 Hojayeva Malika? 5000 ga qildirmadim, 3000 dollarga qildirdim. Nechi kiloga tusharkansiz? 55 gacha plan qilingan. Oshqozoningizga nima bo'ldi? Operatsiya qildim. Rahmat, o'z yaxshimisiz? O'z chiroylisiz. Bundan ham go'zal bo'larkansiz. Rahmat. Muhammad Ali qandaysan? Yaxshimi? Yana yosharibsiz. Rahmat. Chiroylisiz. O'z sizga emasmas. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Xudoga shukr. Yaxshiman. Xudo xolasi 27-dan syomkalarga tushishni boshlayman. Bugun dublyajimga keldim. Kutib o'tiribman. Muhammad opa bor ekan ustoz. O'shani kutib turibman. Baribir ovqatni o'rni bor, ovqat to'g'ri bor, lekin sekin-sekin, hozir emas, tez sekin-sekin ovqat yeyish boshlanadi. Opa yaxshimiz, semiz bo'lsangiz ham, arg'ib bo'lsangiz ham bari yaxshi ko'ramiz. Rahmat, kattakon. Assalomu alaykum opajon, assalomu alaykum. Bo'pti umida. To'yini qilmayapsanmi? Sizni simada ko'rgandim. Da. Chiroyli bo'lsiz, 55 kiloga tushsangiz, da, xudo xolasa. Shoham kulvatdi hamdan jag'ozib ketmay, ozon bo'lib tirib bo'lib qolmadi yotdi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qancha ekan operatsiya? 3000 dollar. Har qanday holatingizga yarashadi, rahmat. O'shani yozmading, e'tibor yo'q deb. Tushunarli. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat. Nega shu qo'liqchib yozaveradi negativ? Qo'liqchiveradimi bularni? Rahmat. Anjondan salom sizga. Assalomu alaykum. Qachongacha ovqat yemay yurasiz? Yo'q, ovqat yeyish mumkin. Bulyon ichish mumkin. Unaqa ovqat yeyish mumkin emas. Endi unaqa ovqatlar yemayman. Ozvola yeyman. Dildar opa, assalomu alaykum. Qanaqasiz, tuzumisiz? Hayotda samimiyiz, rahmat. Samarqanddan salom, assalomu alaykum. Samarqandda qarindoshlarim to'y qilayotgan ekan. 27-dami, 28-chi? Yo, 27 Samarqandda, 28 Qarshidami, xullas esimda yo'q. Assalomu alaykum. Xullas to'yga borish kerak ekan. Hali bormayapman. Ustoz qachon chiqarganlar? Bilganimda boshqa chiqib kelardim.
Jazahlillah, salomu alaykum. Xivadan salom. Bir Xivaga ham borishim kerak. Ovqatsiz immunitet tushdimi? Yo'q. O'sha vrach aytganlarni qilsiz bor. Umuman anaqa bo'lasiz, energiyadan bo'ladi. To'g'ri. Olmaliqdan salom, assalomu alaykum. Na kayfiyatim yo'qligi bilmayaptimi? Sen galiba anakalayla, anakalay yok diye bak bakalay gidip kaldı. Bu sinem, bitti sinem ne dedi? Barçı ne dedi? Anakalay yüzler, ağzı burunlar kötü bak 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 Kurbaktan Umar Bey. Samarqandga qayerga kelasiz? Xudo xolisa bilmayman. Lekin to'yga bora olmayman. Oyim bilan aylanishga borsam kerak degan. Tez yozibsiz, rahmat. Operatsiya onlar bitib ancha yaxshi bo'ldi. Da, Allohga shukr, ancha yaxshi bo'ldi. Boshim zo'r. Rahmat. Sog'sizga emasmas. Da. Barcha nafa oyizlar xuddi o'z oyizlarni o'zi bo'lib qolibsiz. Rahmat. Tomoligiz chiroyli edi, menga yoqardi. Menga ozg'inligim yoqardi. Mayli, charchamanglar, sog' bo'linglar. Yana gaplashamiz. Nega o'zingizga? Shuncha dardingiz bor ekan. Nega o'zingizga gapirmadingiz?